Assalomu alaykum, do'stlar. Aka, kashf qilyapmiz. Mini stanokda. Mini stanokda mana karvishlar. Ekranda telefon nomerlar bor. Agar kimdir karvish quydiraman deydigan bo'lsa, ekranda telefon nomerlar bor, shu qilaverasizlar. Uyini oldina borib quyib beramiz. Bir karvish sinmaydi. Лишний КамАЗ uchun pul to'lamaysizlar. 50% o'tasizlar. 50% emas, но 20% полный o'tasizlar. KAMAZning pulini o'tasizlar, olib kel degan so'zlarni. Karvishingiz sinmaydi. Buni bunday qilib tubini taqlab beramiz. Uyning joyining qarshisini taqlab beramiz. Birdan like bosib keting. Kerak odamlarga yetib borish uchun. Rahmat hammaga.